ochilguncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olgulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetgulik. Yashash soatining oltin kapgiri har borib kelishi bir olam zamon koinot shu damda o'z kurrasidan yasab chiqa olur yangidan jahon. Bir onning bahosin o'lchamoq uchun oltindan tarozu, olmosdan tosh oz, nurlar qadamila chopgan sekundning barini tutolmas ayhon nos ovoz. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatdir, shoh satrlarla dezamoq chog'idir umr daftarin. Shuhrat qoldirmoqqa yerastratdik, Diana ma'badin yoqmoq shart emas, ko'plarning baxtiga o'zlikni jamlab, shu ulug' binoga bir g'isht qo'ysak bas. Har lahza zamonlar umridek uzun, asrlar taqdiri lahzalarda hal, umrdan o'tajak har lahza uchun qudratli qo'l bilan qo'yaylik haykal.